Боро информацион дастура. Assalomu alaykum. Axborot informatsion dasturi taqdimoti bilan studiyada Jasur Jondayev Xonov. Bugun Renesans kino uyi binosida O'zbekistonda arxiv tizimi tashkil topganligining 104 yilligi va O'zbekiston kino fotofoni hujjatlari milliy arxivi tashkil etilganligi 80 yilligi munosabati bilan bayram tadbiri o'tkazildi. Tafsilotlar Durdona Madiyeva reportajida. Turkiston o'lkasi va O'zbekiston Respublikasining kino, foto va fono hujjatlari uzoq tarixiy yo'lni bosib o'tdi. 1860-yillarda suratga olib muhrlangan fotolar, 1900-yillardagi tasvirga tushirilgan kino lentalari va 1930-yillarda tayyorlangan ovozli grampластинкаlarni alohida bir joyda saqlash masalasi hal qilinib, 1943-yilda O'zbekiston kino, foto va fono hujjatlari markaziy davlat arxivi tashkil etilgan. Tadbirda O'zbekiston kino fotofoni hujjatlari milliy arxivi faxriylari xodimlari hamda kinematografiya agentligi xodimlari O'zarxiv agentligi idoraviy mukofotlari bilan taqdirlandi. O'zbekiston milliy arxivi direktori Dilbar Zokirova. Bugun biz arxivchilar uchun qo'sholo bayram, tarixiy voqea desak bo'ladi. Chunki aynan shu bugun O'zbekistonda arxiv tizimi rasman tan olinganligini 104 yilligi hamda shu arxivlarimiz ichida durdonasi hisoblangan O'zbekiston kino fotofono milliy arxivi 80 yilligini biz arxivchilar keyin nishonladik. Men juda ham xursandman, chunki aynan shu biz arxivchilarning asosiy vazifasi ajdodlarimizdan qolgan boy madaniy merosi bugungi va kelajak avlod uchun yaxshi sifatda, benuqson saqlab, ularga yetkazishdan iboratdir. Aynan shu arxiv hujjatlari yurtimizning haqqoniy tarixini o'zida aks ettirgan noyob manbalar hisoblanadi. Arxivchilarimiz oddiy odamlar, fidoi insonlar. Butun respublikada juda ham katta arxivchilarning armiyasi bor. Mana shu arxivchilarimizni mashaqqatli, shu bilan birga savobli, xayrli ishlarida yutuqlari bardavom bo'lsin. Sohamizga shunaqangi bayramlar yarashadi. Hamisha shu sohamizda shunaqangi bayramlar ko'p bo'lsin. Mana bugungi tadbirga O'zbekistonda arxiv tizimini rivojlantirishda o'zini munosib hissalarini qo'shgan bir qator faxriylarimizni, mehnat faxriylarini taklif etdik. Ustoz-shogird munosabatlari yaxshi yo'lga qo'yilgan. Men O'zbekiston Milliy arxivida rahbarlik qilish bilan birgalikda O'zarxiv agentligi tizimida o'sha faxriylar kengashi raisiman. Mana bugun o'zingiz ham guvohi bo'ldingiz bir qator faxriylarimizga O'zarxiv agentligi faxriylar kengashi tomonidan, O'zarxiv agentligi rahbariyati tomonidan esdalik sovg'alari topshirildi. Juda ham xursand bo'lishdi. Inson qadrini yuqori qo'ygan inson albatta kelajakda rivojlanadi, oldinga qadam qo'shadi. Arxivning 80 yilligi munosabati O'zbekiston kinematografiya agentligi tomonidan taniqli ijodkor Ali Hamroyev rejissyorligida Mangu lahzalar hujjatli filmi tayyorlandi. Tadbirda ushbu filmning taqdimoti ham o'tkazildi. Filmdagi qiziqarli kadrlar orqali arxivning kecha va bugungi kuni unda saqlanayotgan o'ta noyob, qiziqarli kino, foto, ovozli hujjatlar haqida ma'lumot taqdim etildi. Film o'zbek tilida tayyorlanib, rus tiliga dublyaj qilingan va ingliz tilida subtitr qilingan. O'zarxiv agentligi tomonidan O'zbekiston nashriyotida maxsus kitob albom ham chop etildi. Tadbirda ushbu kitob albomning taqdimoti ham bo'lib o'tdi. Tadbir ishtirokchilariga mazkur kitob albomlar topshirildi. Siz axborot informatsion dasturi bilan tanishdingiz.